Assalomu alaykum, Renaissance Health Division kanalida O'zbekistonning eng kichkintoy iqtidor egalari haqidagi eng katta teleshouni tomosha qilyapsiz. Bizda sovg'alarimiz tayyor, tilla bolalarimiz bor va boshladik. Nigina Xosiyatova 6 yoshda. U bugun bo'ynidagi shoda-shoda medallar bilan kelgan. Ko'p yo'nalishlar bo'yicha tengdoshlari orasida anchagina qobiliyatga ega bo'lgan yosh iqtidor egasini taklif etamiz. Nigina, keling. Xush kelibsiz. Nigina, qayerdan keldingiz? Qarshidan. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan, ha? Juda ham yaxshi. Charchamay keldingizmi? Qashqadaryodan Toshkentgacha nima bilan keldinglar? Ana. Chopib. Ana. Chopib? Moshinada kelmadinglarmi? Moshinada keldik. Ha. Poyezdda kelmadi lekin. Ha, yaxshi. Meni qiziqtirayotgan savol qo'lingizdagi mana bu chiroyli medallar. Birinchi o'rin qayerda qo'lga kiritgansiz buni? Toshkent. Aha, nima yo'nalishda, nima bo'lgan? Mental arifmetika. Chempionatda, ha? A, bunisinichi? Bu yutuqni qayerda qo'lga kiritgansiz? Qarshida. Bu ham mental arifmetika bo'yichami? Mental arifmetika bilan qanchadan beri shug'ullanasiz? Qancha vaqt bo'ldi borganingizga? 4 yildan. Voy, 4 yoshdan. Turishdan boradim. Hozir bir xonali sonlarmi, ikki xonalimi, nechi xonaligacha hisoblay olasiz? Bir xonali, ikki xonali. Bu tomonimizga e'tiborimizni qaratsak, bu yerda juda ham katta kuboklari bor ekan Nigina xonni. Buni qayerda qo'lga kiritgansiz? Toshkent. Champion International Mental Arithmetic Olimpiada, xalqaro mental arifmetika olimpiadasida o'tgan bo'lgan ekan, noyabrning 4-5 sanalarida. Oho, eng oliy mukofotni qo'lga kiritgan ekansiz. Gap yo'q, uydagilar rosa xursand bo'lishgandir. To'g'rimi? Ustozlaringiz kimlar? Nilufar Aslonova. Oho, ular hozir bizni tomosha qilayotgan bo'lsa kerak. Sizga rahmat, mana shunday shogirdlarni tarbiyalaganingiz uchun. Yana bitta kubok turibdi, u bundan ham kattaroq ekan. Uni qaysi musobaqada qo'lga kiritgansiz? Sehrlimiyada. Oho, sehrli miya tanlovida. Yaxshi, yoshlar agentligining loyihasi doirasida g'oliblikni qo'lga kiritgan ekanlar. Juda ham xursandmiz. Endi birozdan keyin mana shu monitorda biz siz uchun tayyorlagan sinovlarimiz bor. O'shalarni birgalikda bajarib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Kelgusida qaysi sohani egallamoqchisiz? Stardessa. Vau! Zo'r. Agar siz stardessa bo'lsangiz, men siz faoliyat olib boradigan, uchadigan samolyotga chiqib qolsam, menga yaxshi qarang, xo'p? Kofeni olib kelasizmi? Bugun bizning studiyamizga kimlar bilan keldingiz Qashqadaryodan? Oyjonim bilan, bobom bilan, kim? Kamila opam bilan. Keling, oyjoningiz bilan suhbatlashamiz. Ismlari nima? Samiva va Nilufar. Nilufarxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Qizingiz qisqa muddat ichida shuncha yutuqlarni qo'lga kiritibdi. Faxrlansangiz kerak, a? Albatta. Qanaqa qilib mental arifmetikaga olib bordingiz? O'zi so'radimi yoki siz kimgadir havas qilib qizingizni shu to'garakka olib bordingizmi? Shu o'zim qiziqib 4 yoshdan boshlab qo'yganmiz. O'zingiz qaysi sohada faoliyat olib borasiz? Uy bekasiman. Yaxshi. Kelgusida haqiqatdan ham stewardessa bo'lishga ishonchingiz komilmi? Ko'zingiz yetadimi? Chunki eng ko'p siz farzandingiz bilan vaqt o'tkazasiz. Xudo xohlasa, tirishqoq, intiluvchan juda. Yaxshi, orzularga erishib yursin. Rahmat sizga, xush kelibsiz yana bir bor. Rahmat, salom. Biz esa Niginaxon bilan endi mental arifmetika bo'yicha sinovlarimizga o'tamiz. Marhamat. Nigina, tayyormisiz? Ketdik. Marhamat. 7. Ayramız 1, hoşamız 3. Ayramız 8, hoşamız 6. Hoşamız 2, ayramız 9. Cevabiz? 0. 0. Kuramız. Yaşay! Berekallah, zor. Nigina, yine bir topçuluk var. Dikkat edin. 5, hoşamız 4. Ayramız 5, ayramız 3.
qo'shamiz 6, aylamiz 7, qo'shamiz 9. 9. Ko'ramiz. 9. Ofarin. Xo'p, navbatdagi topshirig'imiz. 6 qo'shamiz 2, aylamiz 1, aylamiz 2, aylamiz 5, qo'shamiz 7, qo'shamiz 1. 8. Ofarin. Oxirgi topshirig'imiz 2 xonali savollar 23. Qo'shamiz 15, aylamiz 16, aylamiz 12. Javobingiz? 10. Barakalla. 10. Ofarin. Keling Niginaxon. Ana endi sizni biz hamma ijodkorlarimiz bir ovozdan tilla qiz deb e'lon qilamiz va taqdirlaymiz. Marhamat. Ofarin. Mana bu ajoyib sovg'a esa Safiya Toys do'konidan hamkorimizdan siz uchun ularga alohida minnatdorlik izhor etamiz. Mana bu shirinliklar bizni shirin bolajonlarni doim qo'llab-quvvatlayotgan Crafters'dan. Nigina, omad yor bo'lsin. Sog' bo'ling. Aka-uka Mirshohid va Mirfozil Mirhosirovlarning yutuqlari shunchalik ko'pki, ular o'zlari ham ba'zida esdan chiqarib qo'yishadi. Keling, ularni hozir sahnamizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum assalom. Qani o'tiringlarchi. Mirshohid, Mirfozil, xush kelibsizlar. Siz akasiz, ha? Salomat bo'ling. Mana shuncha yutuqlarni qarab turib, qachon ulgurdi bu yigitlar deb havas bilan qarab turibmiz. Keling, avval bir boshdan tanishib olsak. Qayerdansiz, qayerda o'qiysiz? Marhamat. Biz Toshkent shahri, Yashnobod tumanidan keldik. Biz 282 maktabda o'qiymiz. Men 8-D sinfda o'qiyman. Ukam 5-D sinfda o'qiydi. Barakalla. Zo'r. Xo'p, menga sizlarni bu yigitlar doirani shunaqa zo'r chaladiki, deyishdi. Men unda to'xtab turing. Oxirida ulardan ajoyib ijroni ko'ramiz dedim. Hozir esa mana bu yutuqlarga birma-bir razm solsak. Xo'p. Kim kubik Rubikni terishni qoyillatadi? Men. Sizchi bilmaysizmi yoki ukangizchalik bilmaysizmi? Yo'q, men yig'ishdan bilmayman. Umuman bilmaysan? Yo'q. Menga o'xshar ekansiz. Keling, unda sizga bittasini beraman. Suhbatimiz tugaguncha terib bizga tayyorlab bering. Eng qiyini qaysi? Mash. Xo'p, mana buni men o'zim sizga buzib beraman. Xo'p, maktabda qaysi fanlarni yaxshi o'zlashtirasiz? Men matematika. Sizchi? Ingliz tili. Algebra, geometriya va ingliz tili. Oh, can you speak English? Of course. It's good, it's nice. Mana sizga buzib berdim. Siz buni ana endi qiyin qilib beray. Mana. To'g'ralingchi, men bir ko'raychi. Mana bu yerda Turon maktab teatr tanlovidagi yutug'ingizni ko'ryapman. Buni kim qo'lga kiritgan? Kimniki bu? Men. Qachon bo'ldi? Qanday bo'ldi? Gapirib bering. Shu yaqin orada 282 maktabimizda talantli bolalarni yig'ib olib, sinf rahbarimiz bilan shu Turon festivaliga bordik. Shu yerda bizga shu voucher Samarqandga berishdi. Zo'r. Samarqandga bordingizmi keyin? Ha. Mazza ekan. Ha. Qayerlarni ko'rdingiz-a? Ko'p joylarga kirdik, lekin ovqat berganda juda yoqdi menga. Albatta, Samarqandda mazali taomlari hammani tilida qoladi. Va Mirshohid, bilasizmi, sizni ijtimoiy roliklarda, reklama roliklarda va efir orqali namoyish etiladigan turli dasturlarda, filmlarda, novellalarda ko'rganmiz. Birinchi marta kim mana shu syomkalarga qo'lingizdan ushlab olib borgan sizni? Ajonim. Necha yoshdingiz o'shanda? 4, 5 shunaqa yoshda. A, kichkinaligingizdan, ha? Shu kungacha qanaqa syomkalarga tushdingiz? Shu yaqin orada boshuvchilikka, boshuvchilik qildim Bolajon telekanalida, Assalom Bolajon ko'rsatuvida. Zo'r. Va filmlardachi, novellalarda? Yaqin orada Taqdirlar serialida chiqdim 2 martalab. Zo'r. Ukangizchi, ukangizni ham boshlayapsizmi? Yo'q, deb. Yo'q, qiziqmaydi uncha, Mirfozil. Unchalik qiziqmaydi, lekin yetib yuraveramiz. Zo'r. Yana bu yerda ko'plab yutuqlaringiz bor ekan. Keling, ular haqida o'zingiz gapirib bering. Qanaqa diplom, sertifikatlar bor bu yerda? Qaysi biri sizniki, qaysi biri Mirfozilniki? Bu yerda yarimi meniki, yarimi ukamniki. Qaysi tanlovlar bor, nimalar bor? Bu yerda ingliz tilidan
kichkinaligimda sertifikat berishgan. Shu sertifikatni maktabda berishgan ingliz tili ustozim Nargiza To'laganovna. Va men bilan Mirfozil shu karatega borardik. U yerda men sariq poyiz olganman, o'shaning uchun ham diplom berishdi. Karatega ham borasizlarmi? Ha. Keyin musobaqaga borib, karatada men 2-chi o'rin olganman, ukam 3-chi o'rin olgan. Yaxshi. Ham sportda, ham tilni o'rganishda, ham san'atda va maktab fanlarida ham mana aniq fanlarni ham puxta o'zlashtirayotgan mana bu yigitlarga qoyil qolsa bo'ladi. Sizlar bilan shug'ullangan ustozlaringizga katta rahmat deymiz. Qanaqa rollar ijro etgansiz? Men birinchi bo'lib Zebo Navro'zovani Shoqol kinolarida bosh qahramonni yoshliklarini ijro etganman. Undan keyin meni dublyajli chaqirib turishadi va yosh bolalarni men ovoz beraman ularga. Menimcha rus tilidagi roliklarda ham chiqasiz. Ha. Yaqin orada men suv to'g'risida va tozalik to'g'risida roliklarda chiqdim. Albatta ekologiyani asrab avaylashdi. Bu ham sizning hissangiz bo'ladi qaysir ma'noda va allaqachon Mirfozilni qo'llarida o'sha qiyin shakldagi kubik rubikni ular allaqachon mana tayyorlab bo'ldilar. Olqishlaringiz. Barakalla. Mirfozil, gap bo'lishi mumkin emas. Sizga 5 plus. Rahmat sizga. O'zingizni shug'ullanib ishlashda charchamang. Gap bo'lishi mumkin emas. Men rahmat deb qo'ymoqchiman ustozlarimga, Sherzod Shukurovga. Bir necha yildan beri meni doirani o'rgatganlar, uchali zo'r chalishdi. Rahmat deb qo'ymoqchiman va yana Turon festivaliga olib borgan sinf rahbarim va ustozim Ravshan Ma'rufovna va Gulzar Aliyevnaga kattakon rahmat demoqchiman va ajdelli rahmat oyjonim, buvijonim, dodajonimga demoqchiman, qo'llab-quvvatlab turganlari uchun, qiyin momentlarida oldimda bo'lganlari uchun kattakon rahmat demoqchiman. Ey barakalla. Yutuqlaringiz doim ko'p bo'lsin va oyjoningiz Bobo buvilaringiz bundan doim xursand bo'lib yurishsin. Doiradan zo'r sadolarni maza qilib eshitamiz. Aka uka Mirxosirovlar ijrosida. Marhamat. Mirshohid va Mirfozil Mirhosinovlarni tilla bolalar deb e'lon qilamiz. Tabriklaymiz. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Mana bu ajoyib sovg'a, bu ham aql sharflash uchun hamkorimiz Sofiya Toys do'konidan siz uchun va mana bu shirinliklar Crafter savdo belgisidan mehr bilan. Marhamat. Rahmat katta. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Biz sovg'alar ulashishda davom etamiz. Navbatdagi musiqiy tuhfamiz barcha tilla bolalar uchun o'zbek estradasi xonandasi Hilola Hamidovadan qarshi oling. Sochlaring har bir tolasi alvon alvon sochlaring har bir tolasi buncha go'zal shahlo ku ko'zlaringni qorasi buncha go'zal shahlo ku ko'zlaringni qorasi bola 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 jon eshirimgina qaqqa jon bola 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 jon yig'lama yig'lama bola jon bola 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 jon eshirimgina qaqqa jon
beraman. Biz sizga tanishtirmoqchi bo'lgan tilla bolalarimiz shulardan iborat edi. Sizning ham farzandingiz shu sahnaga chiqishga loyiq deb bilsangiz, albatta bizga murojaat etishingiz mumkin. Hamkorlarimiz Safiya Toys do'koniga hamda Crafter savdo belgisiga minnatdorlik izhor etamiz. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling.